ommaviy axborot vositalari juda yam qiziq bir ma'lumotni tarqatishdi ya'ni qirg'iziston respublikasining prezidenti sodir japarov amerika qo'shma shtatlarining davlat kotibi entoni blinkinning unga yuborgan xatiga javob yuboribdi ma'lumki davlat kotibi entoni blinkin bir necha vaqt oldin um, sodir japarovga xat yuborgan edi unda qirg'izistonda hozir uh, nodavlat notijorat tashkilotlari to'g'risidagi uh, mavjud qonunga o'zgartirishlar uh, kiritilib unda bir yangi tushuncha kiriish uh, kiritilishi ko'zda tutilgan edi bu tushuncha uh, xorijiy uh, vakil yoki xorijiy agent deb uh, aytiladigan bir yangi tushuncha bo'lib uh, unga ko'ra unga mana shunday qonunga binoan xorijiy manbalardan uh, moliyaviy yordam uh, grantlar sponsorlik yordami kabi yordamni oluvchi tashkilotlarga nisbatan alohida bir yondashuv o'rnatiladi va bu mablag'lar qanday maqsadlarga yuborilgan qanday qo'llaniladi nima maqsadda ishlatiladi qanday loyihalarga kabi maqsadlarda mana shunday nazorat uh, o'rnatish uh, ko'zda tutilgan edi darhaqiqat mana shu xat uh, almashish deylik japarov uh, bilan blinkin orasida shu xat orqali deylik mana shunday bir munozara olib borilganligi hozirgi kunda bu juda yam jiddiy dolzarb va hattoki judayam nozik masala o'rtasida gap ketyapti va demoqchimanki ayniqsa sobiq sovet makonida joylashgan mamlakatlarga respublikalarga xos bo'lgan jarayon ma'lumki birinchilar qatorida mana shunday yondashuv ya'ni nodavlat notijorat ta, no tashkilotlarga uh, bo'lgan maxsus yondashuv ya'ni xorijiy agentlar to'g'risidagi uh, tushunchalar kiritilishi qonuniyatga uh, shunday amaliyotni birinchi bo'lib rossiya federatsiyasi boshlab bergan ya'ni ularning qonunlarida aynan mana shunday xorijiy agent degan yani, tushuncha rasman uh, yuridik ma'noda kiritilgan va ko'plab no tijorat notijorat davlat tashkilotlari rossiyada xorijiy manbalardan moliya olayotgan tashkilotlar nazoratga qo'yilgan edi va mana shunday yondashuv albatta hamma sobiq sovet respublikalarida mavjud bo'lmasada lekin ayrim respublikalar mana shu yo'ldan borib shunday yondashuvni qo'llab qonuniyatlarga o'zgartirishlar Uh, kiritgan va shular qatorida mana endi qirg'iziston ham o'zining mavjud qonunlariga notijorat nodavlat uh, tashkilotlarga uh, oid uh, shu sohadagi mavjud uh, bir qator qonuniyatlarga o'zgartirishlar kiritishini rejalashtirgan uh, va albatta mana shu uh, termin ya'ni xorijiy uh, agent degan terminni uh, yuridik bir muhrlab qonuniyatga kiritishmoqchi nodavlat nojalat tashkilotlar qanday bo'lmasin ularga hozir bo'lgan davlat tomonidan bo'layotgan munosabat ko'p jihatdan bu mamlakatda qanchalik demokratik tamoyillar ildiz otib fuqarolik jamiyati rivojlanayotganligidan dalolat beradi ya'ni bu juda ham hozir dolzarb muammo yosh mustaqil davlatlarda demokratiya qanday rivojlanyapti demokratik islohotlar qanday olib borilyapti deb mana shu qonuniyatlar qonunlarga qarab ham fikr yuritish mumkin xulosa qilish mumkin albatta xorijiy agent degan tushuncha g'alati eshitiladi g'alati jaranglaydi xuddiki mana shu xorijiy manbalardan moliya olayotgan tashkilotlar o'sha moliya beruvchi grant beruvchi deyiladi de. manbani tashkilotni yoki davlatni xorijiy davlatni qaysi bo'lmasin ba buyurtmasini bajarayotgandek deb taassurot qoldiradi albatta bunday emas va bunday uh, amaliyotga ya'ni xorijiy manbalardan moliya olib qandaydir loyihalar ustida ish olib borayotgan nodavlat notijorat no tashkilotlarni uh, obyektiv holisona baholash kerak turli nodavlat notijorat tashkilotlar xususan uh, mana qirg'izistonda juda uh, juda uh, har xil uh, sohalarda amaliyot olib boradi faoliyat olib boradi shu jumladan shu uh, xorijiy manbalardan uh, pul olib ham grantlar olib ham japarov ham o'zini xatida uh, aytadi qirg'izistonda bugungi kunda o'n minglab nodavlat notijorat tashkilotlari faoliyat yurgizadi ayrimlari xorijiy mamlakat manbalardan moliya oladi deb aytadi ya'ni mana shunchalik ko'p nodavlat notijorat tashkilotlar albatta ishlab qirg'izistonda fuqarolik jamiyati necho'lik mana kuchayyapti rivojlanyapti deb albatta ma'lumot bergan shu xatida va o'z xatida japarov nodavlat notijorat tashkilotlarga umuman demokratiyaga islohotlarga ijobiy munosabatda bo'lganligini ta'kidlab qayta qayta ta'kidlab aytyapti ya'ni o'zbek qirg'izistonda demokratik islohotlar orqaga qaytmas bir darajada davom etyapti va prezident o'zi aynan demokratiya islohotlar shu tayyor bo'lib bu siyosatni davom ettirishga tayyor ekanligini izhor etyapti o'zini xatida ma'lumki shu mustaqil yillarda mustaqillik yillarida bir ming to'qqiz yuz to'qson birinchi yildan beri mana o'ttiz uch yil o'tgan bo'lsa agar qizig'i shuki xalqaro ilmiy va media manbalarida hattoki siyosiy doiralarda qirg'izistonga nisbatan o'ziga xos bir ə, tasavvur va munosabat shakllanib keldi qirg'izistonda bir qator inqilobiy deylik chiqishlar bo'lib fuqarolik jamiyati juda faol bo'lib bir necha marotaba hukumat o'zgarib yangi prezidentlar saylanib siyosiy jarayon juda yam jadallashgan sari bu mamlakat haqida hattoki ramziy bir uh, ibora bilan ifodalanuvchi bir uh, baholar berilgan ya'ni qirg'iziston bu markaziy osiyoda demokratiya oroli deb qanchalik uh, demokratiya uh, rivojlangan va uh, haqiqatdan ham boshqa qo'shni mamlakatlardan farqli o'laroq judayam katta muvaffaqiyatlarni namoyish etyapti bu boshqa masala lekin qirg'iziston to'g'risida mana shunday tasavvur paydo bo'lgan va keng tarqalgan bo'lganligi uchun qirg'izistonga albatta e'tibor ham o'zgacha va mana shunday qonunga o'zgartirishlar kiritilayotgan ekan bir tomondan xalqaro hamjamiyat to'g'ri mana hattoki xabarlarda aytiladi ham nafaqat amerika qo'shma shtatlari vakillari balki xalqaro tashkilotlar bmt va boshqa xalqaro uh, tashkilotlar ham uh, o'zini munosabatini bildirgan ekan va qaysidir uh, ma'noda tanqidiy munosabatini bildirgan ekan ikkinchi tomondan esa fuqarolik jamiyatini o'zi qirg'izistonda uyg'oq uh, bo'lib qirg'izistonliklar hozir bu masalani uh, uh, juda uh, yam jiddiy muhokama qilyapti va qarangki mana shu loyihani ya'ni qonunga o'zgartirishlar kiritish kiritish to'g'risidagi loyihani oliy sud va bosh prokuratura ham rad etgan ya'ni noqonuniy deb ham hatoki baholagan qizig'i shuki prezident sadir japarov mana shunday o'zgartirishlar qonuniyatga kiritilayotgan ekan xorijiy manbalardan moliya oluvchi grantlar oluvchi nodavlat notijorat tashkilotlari to'g'risida o'ziga yarasha mana shunday bir nazorat o'rnatilayotgan ekan aslida bunday o'zgartirishlar qonuniyatga xalqaro huquqqa ham zid emasligini ko'rsatishga harakat qildi ya'ni xalqaro huquqda ham va albatta qirg'izistonni konstitutsiyasi va boshqa qonunlarida ham milliy xavfsizlik nuqtai nazaridan milliy xavfsizlik manfaatlari nuqtai nazaridan muayyan uh, cheklovlar o'rnatilishi uh, mumkin jamiyatda davlatda va nazorat uh, turlari ham uh, kuchaytirilishi mumkin deb e, shunday e bir e, fikr bildirgan holda xalqaro huquqqa ham zid emas e, bu faqatgina e, tartiblashtiruvchi qonun bo'ladi ya'ni qaysi xalqaro qaysi nodavlat notijorat tashkilotlar xorijiy e, manbalardan moliya oladi qaysilari olinmaydi kabi mana shunday e bir tartiblashtiruvchi choradan boshqa narsa emasligini ko'rsatishga harakat qildi va nihoyat e, sodir japarov blinginga shu e, javob xatida albatta qirg'iziston uh, bilan amerika qo'shma shtatlari orasidagi munosabatlar juda ham ijobiy davom etayotganligini ta'kidlagan holda va demokratiyaga moyil ekanligini qirg'iziston davlatini ta'kidlagan holda uh, bir ijobiy ruhda yozilgan bir matn bo'ldi bu xat albatta berge, qlip, uh, uh, shu bilan birga blindinga bir ogohlantiruvchi degandek iltimos qilib murojaat qilyaptiki faqatgina shu aqsh qirg'izistonning ichki ishlariga aralashmasi bo'lgani deb qanchalik xalqaro e, tashkilotlar man aytdim nafaqat aqsh bu yerda bmt ham yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkiloti usaid kabi xalqaro tashkilotlar ham bu jarayonga baho bergan o'z tomonidan shuning uchun ham qanchalik endi hozir bu aqsh ning o'zi qirg'izistonni ichki ishlariga aralashyapti yoki yo'q albatta nozik savol xususan biz bilamiz yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkilotiga tashkilotida ham bu tashkilot tarkib doirasida muayyan me'yorlar kiritilgan ya'ni demokratiya va demokratik islohotlar inson huquqlari masalalari bo'yicha tegishli me'yorlar qabul qilingan barcha sobiq sovet respublikalari shu so jumladan markaziy osiyo mamlakatlari va qirg'iziston albatta yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkilotini a'zosidir demak uh, mana uh, bu ham nozik yoki bir ziddiyatli holat deb aytishim mumkin uh, bir tomondan mana shu xalqaro tashkilotga a'zo bo'lgan mm, davlatlar albatta ular tomon davlatlar shu xalqaro tashkilotlardan bildirilayotgan xavotir tanqidiy fikrlarga baribir quloq solgan holda imkon qadar bu me'yorlarga javob berib ochiqlikni shaffoflikni namoyish etish kerak aslida mana shu xatning o'zi japarovning xatni o'zi mana shu shaffoflikdan rostdan ham dalolat beryapti imkon qadar prezident aniqlik kiritishga harakat qilyapti kezi kelganda masalan eslatish joiz deb o'ylayman nodavlat notijorat tashkilotlarining xorijdan moliya olishi va ularga xorijiy agent degan bir endi albatta bu tushuncha biroz qaltis jaranglayapti xuddi bir tamg'adek jaranglayapti shunday bir maqom berilishi albatta ziddiyatli bo'lib ko'rinishi mumkin va bunday tashkilotlar ham uh, o'ziga nisbatan bir qandaydir uh, nazorat o'rnatilyapti va hurmatsizlik ularning uh, erkinliklari cheklanyapti deb baho berib shunday xulosa qilishligi mumkin lekin bilasizmi a eslatmoqchiman masalan yaqindagina ozarbayjon usai degan mana shu amerika tashkilotini o'zini hududida faoliyatini tugatgan to'xtatgan va usaid ozarbayjondan chiqib ketgan unda o'ziga yarasha aybnomalar qo'ygan ozarbayjon usaid degan tashkilotga va ular ko'proq noxolisona yondashuvda ko'proq armanistonni armanlarni qo'llab quvvatlagan bir faoliyatni yurgizgan ozarbayjonning manfaatlariga zid holda deya yusaing faoliyati ozarbayjonda tugatilgan ya'ni usait ham biz bilamiz ko'plab ko'plab dunyoda hattoki deyishim mumkin xalqaro yoki mahalliy nodavlat notijorat tashkilotlarga grantlar moliyalar beradi ya'ni azarbayjon keysi mana shu uh, misoli ham aytib turibdiki masalaning o'zi ancha muncha nozik masalaning o'zi ancha muncha ziddiyatli shuning uchun bu masalaga albatta ehtiyotkorona va xolisona odilona yondashish kerak o'ylaymanki qirg'iziston hukumati rahbariyati va ayniqsa qirg'izistonliklar fuqarolik jamiyati bu masalani to'g'ri yechimini topadi ko'p jihatdan aynan mana shu avval bir tomondan davlat rahbariyati ikkinchi tomondan esa xalq ayniqsa mana juda faol demokratik sohada fuqarolik jamiyatining faoliyatida ko'ringan faol jamiyat o'zini shu paytgacha erishilgan demokratik qadriyatlarni saqlab qolishga erishadi